Ben Nexia so'ragan obunachilarimiz uchun 1997-yilda ishlab chiqarilgan Nexia bir avtomashinasi. Nexia so'ragan obunachilarimiz uchun 2003-yilda ishlab chiqarilgan Nexia bir avtomashinasi. Yapti variantiga bormi? Variantiga bor. Variantiga beraman. Variantiga ham bor. Boshidan qanchasini bersa? 25 millionni bersa. Boshidan 25 millionni bersa shu avtomashinasini variantiga ham xarid qilsangiz bo'ladi. Mana endi Nexia so'ragan obunachilarimiz uchun bu necha yil? 2010-yilda ishlab chiqarilgan. Nexia so'ragan obunachilarimiz uchun 2015-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 avtomashinasi. Nexia so'ragan obunachilarimiz uchun 2006-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1 avtomashinasi. Mercedes-Benz'lar o'rnatilgan ekan avtomashinaga. Poliklari bor. Nexia so'ragan obunachilarimiz uchun 2009-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 avtomashinasi. Nexia so'ragan obunachilarimiz uchun 2015-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 avtomashinasi. O'sha varianti bormi? Varianti ham bor. Boshna qancha bersa kelsa bo'ladi aka? Boshiga 40 millionni bersa qolgani variantga ham kelsa bo'ladi. Nexia so'ragan obunachilarimiz uchun 2005-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1 avtomashinasi. Men Nexia so'ragan obunachilarimiz uchun 1997-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1 avtomashinasi. Soni strambler motorlarimiz. Akkumulyatorlar yangi holatda turibdi mana. Choq qismlarini mana ko'rsatamiz mana. Metan avtomatika qilingan. O'n taraflari. O'n bir tarafdan bir ko'rsatsak mana. Balonlarimiz o'rtacha sasiyada turibdi. Hozir salonni ko'rib o'tamiz. Salon eshik afishkalari mana. Eshik afishkalari. Poligimiz bor, chiqolam qilingan avtomashinaga. Xo'p, undan tashqari salonda qo'shimcha o'zgartirish 258 000 km masofani bosib o'tgan. Salonda qo'shimcha o'zgartirish kiritilmadi. Shunka bo'lganmi? Shunka ham bo'lgan ekan. Ochaylik. Orqa eshigi afishkalari, orqaga pardalar ham taqilgan ekan. Bilinmaydi unchalik. Poligimiz bor, chiqolam bor orqada ham mana ko'rib turibsizlar. Orqasi ochiq. Qo'l nisbati shunga qaralgan. Yon tarafdan ko'rinish mana. Hop, metan gaz ballonlari ustanovka qilingan. Ushlab turadimi? Mana choklari, zapas ballonlari joyiga turibdi mana. 35 ga beraman. Pulni afishit bo'lingan dedingiz-a? Pulni afishit qilingan avtomashina narxi qancha bo'lyapti? 45 deymiz kam. 45 million narx qo'yishyapti, kam bor. Variantigacha bormi? Yo, variantiga kelishda bo'lmaydi. Qayerdagi? Sherobod tumanining avtomashinasi. Nomerlaringizni berib qo'ying. 99 kodi bilan 641 82 51. Nexia so'ragan obunachilarimiz uchun 2003-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1 avtomashinasi. Bonus 1.6 motorda. Akkumulyatorlar yangi holatda turibdi. O'n taraflari mana. Bu taraflarni ham ko'rsangiz. Balonlari charchab qotdi-da. Balonlar, bu balonga hoz gantdan qo'yib yuborgan ekan, anani qo'ydik. Ha. Zapasga qo'yilganmi? Ha, zapasga qo'yilgan ekan. Hop, eshikni ochganimizda svetlar qo'yilgan, yonib turadi avtomatik. Eshik afishkalari mana, poligam bor, chiqolam bor, baram qilingan avtomashinaga audio sistemasi ham o'zgartirilgan ekan mana. Hop. Salonimizda qo'shimcha o'zgartirish kiritilmagan. Probeg 238 000 km masofani bosib o'tgan. Shunkasi yo'q-a? Yo'q, shunka. Orqa eshik afishkalari orqada ham polik chiqoli bor. Orqasini biroz ochasizmi ochib? Orqasini hozir ochib ko'rsak. Klich bilanmi? Orqasi mana zapas baloni boya ko'rsatib o'tdik, zapasga qo'yilgan ekan. Metanlari bor, choklari ham toza turibdi mana. Kraskasi qanday ekan? 100% kraska. 100% kraska bo'lgan. 100% qayta kraska qilingan.
Nima, vidni bo'lish uchun kraska qilinganmi yo birorta avariyani bo'lmaganmi? 40 dan 41 dan qaytardi. Yo'q, yo'q, avariyani bo'lmagan. Ha, vidni uchun qilingani? Yo'q, o'zining rangi sariq qurmoqchi bo'lganmiz o'zi aslida. Sariq qurmoqchi bo'lganmiz, keyin hamma ranglarga litsenziya berayotgani uchun o'zining rangi urilgani. Ha, narx qancha bo'lyapti? Narxi endi 45 deb turibmiz. 45 million narxi o'chyapti. Variantiga bormi? Variantiga bor. Variantiga beraman. Variantiga ham bor. Boshdan qanchasini bersa? 25 millionni bersa. Boshidan 25 millionni bersa shu avtomashinasini variantiga ham xarid qilsangiz bo'ladi. Nomerlaringizni bering. 93. 93 kodi bilan. 814 61 61. 814 61 61. 94 lik yana. 94 lik yana. 466 11 10. 466 11 10. Mana yana Nexia so'ragan obunachilarimiz uchun. Bu necha yil? 2010-yilda ishlab chiqarilgan Nexia avtomashinasi Donus 1.6 motorda. Motor holdan ko'rib turibsizlar, yon taraf choklari mana. Taraflari ko'raylik. Taraflari ham metan ustanovka qilingan ekan. Hop, balonlarni ko'ramiz, balon holatlari. Balon holatlari yaxshi holda turibdi. Bu necha yillik balon ekan bu? Bu 14lik diska balon ekan. Hozir salonni ko'rib o'tamiz. Salon mana eshikda shukalari. Masa linonim qilingan, lekin poliklari yo'q. Bar o'rnatilgan avtomashinaga. Salonda qo'shimcha o'zgartirish kiritilmagan. Kulcha o'zidanmikan, probegini ko'rib o'tsak. 550-5000 km masofani bosib o'tgan avtomashina salonda boshqa o'zgartirish kiritilmagan. Hozir orqa salondan ko'ramiz. Bu ham polni shunga qilingan ekan. Mana orqa eshik shkaflari. Orqada poliklar bor, poliklar taqilgan, chiqar qilinmagan ekan. Polni shunga orqa balonlagich hammasi o'rta chizasida turibdi. Ochib ko'ramiz orqasini. Metan ustanovka qilingan mana choklarni ko'rib turibsizlar. Hoppa. Kraskasi qanday bunaga? Kraskasi toza, bir pitnosi bor, krilosda pitnosi bor. Ha, krilosda pitnosi bor ekan. Qolgan joyi toza ekan avtomashina. Zapaskasi ko'rinmas, zapaskasi qo'shib beriladimi yo'qmi? Zapaskasini beraveraman mana. Zapaskasi ham qo'shib beriladi avtomashinaga. Narx qancha? Narxini 52 deyapman, kelishtiraman. 52 million narx qo'shib kelishtirib bersa, variantiga yo'qa? 40 millionlarni bersa variant qilib beraman. 40 millionni bersa variantiga ham bor avtomashina. Nomerlaringizni bering. O'sha boyagi nomer. Ha, boyagi nomer. Aha, bo'ldi. 735 88 80. Ha, bo'ldi. Nexia so'ragan obunachilarimiz uchun 2015-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 avtomashinasi. Donus 1.6 motorda avtomashina. Gemoraylan ko'rsamiz uni. Taraflari mana. Hop. Balonlarni bir ko'raylik, balonlari ozroq charchabdan. Bo'ladi. Ha, orqa balonlari yaxshi ekan, oldi ozroq charchab qoldi. Hozir salonni ham bir ko'rib o'tamiz. Salon eshigi shkaflari. Poligimiz bor, chuqur qilinmagan, barlar o'rnatilgan, o'zining audio sistemasi. Video registratorimi bu? Video registrator o'rnatilgan avtomashinaga probek. Probek qancha bo'lgan aka? Probek qancha bo'lgan? 173 ming. Ko'raylik. 60 million narxda. Xo'p, mana 178 000 km masofani bosib o'tgan ekan. Orqasi sini ochib qo'ysak. Shunga bo'lgani? Shunga bo'lgan. Polni shunga qilingan avtomashina. Orqaga pardalar taqilgan, orqa eshigi shkaflari, orqada poliklari bor, chuqur qilinmagan ekan. Mana tarafdan ko'rinish ona. Orqasini ochib ko'ramiz. Benzinda yuribdimi aka? Benzinda. Benzinda yurgan avtomashina. Mana chok qismlari zapas balonlari joyiga turibdi. Narx qancha bo'ladi aka? 60 deyapman. 60 million narx qo'sha, varianti ham bormi? Yo, varianti kelishda bo'lmaydi. Qayerdagi? Denov o'zining avtomashinasi. Nomerlaringizni bering. 97 lik. 97 kodi bilan. 535.
535 88 87 87 Kraskas tozamidagi buni? Kirlosida bor. Eshik kirlosida bor, qolganja toza. Nexia so'ragan obunachilarimiz uchun 2006-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1 avtomashinasi. Motorlar soni 3 million motorda. Hop, konserlari bor ekan, ishlaydimi yo'qmi, aziz so'ra bilamiz. Choq qismlari, emroylari hammasi. Bu tomonlarni ham ko'rsatamiz uni. Hop, balon holatlari mana. Balon holatlari hali ish beradi. Hozir salonni o tarafdan o'tib ko'rsak. Mercedeslar o'rnatilgan ekan avtomashinaga. Hop, poliklari bor. Probeg qancha bo'lgan ekan? 309 000. 309 000 km masofani bosib o'tgan. Hop, bar o'rnatilgan avtomashinaga. Salonda boshqa o'zgartirish yo'q. Orqa eshik avtoshkalari, orqada ham chol poliklar hammasi bor. Mercedeslar bilan mana. Ko'rdingizlar. Shumka bormi? Shumka ham bor. Orqasini biroz ochasizmi? Metan bor avtomashinada, choklar bor. Va. Osti ochilmaydimi? Ha, noy ekan bu. Ha, avayda. Kraskasi qanday ekan? Sizdanmi? Poli kraska. Egasi kim edi? Cho'ponlik. Aka qara olasizmi? Kraskasi qanday ekan? Oldi kapota almashgan. Ha, oldi kapota almashgan. Eshigi ham bor. Ya'ni yonboshiga. Ha, ikkita yonboshda eshigida ham bor ekan kraskasi. Narxi qancha bo'ladi? 45 million. 45 million narxi hoja. Variantiga ham bormi? Yo'q, variantiga yo'q. Yo, variantiga qayerdagi? Boysin. Boysin tumani avtomashinasi. Ichini oldim, salonni oldim hammasini. Nomerlaringizni berib qo'ying. 99 dek. 99 kodi bilan. 025. 025. 89 71. 89 71 raqami. Kelishtirib berishadi. Nexia so'ragan obunachilarimiz uchun 2009-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 avtomashinasi. Hop, sonsiz gibrid motorda. Akkumulyatorlar yangi ekan asosiyasi, yangi holda turibdi. Choklarni ko'ramiz. Ha, metanam ustanovka qilingan ekan avtomashinaga. Mana choq qismlari bu tomonlar. Yemraylargacha tushiryapsizlar. Ha, ko'rsatyapmiz hammasini. Bu yon tarafdan ko'rinishlari mana. Balon holatlari o'rtacha sasiyanda turibdi ekan mana. Motorlik diska balonda. Eshik avtoshkalari prostoy varianti. Hop, polik chol. Mercedes-Benz, ha? Aha, Mercedes-lar qo'yilgan ekan mana. Probeg qancha bo'lgan? Ha? Probeg qancha bo'lgan, probeg? Probegimiz 86 000. Tavla almashgan-ku. Shunga. Ha. 86 000. Ha, tablosi almashgan ekan, o'ziniki emas, haradnoy emas. Hop. Orqasi. Aha, bo'ldi, orqasi ochildi. Mana orqa eshik avtoshkalari, orqada ham Mercedes-lar qo'yilgan ekan avtomashinaga. Poliklar bor. Polni shunga qilingan. Yon tarafdan ko'rinishi mana. Metanmi orqada? Metan, temir. Temir metan, gazonlar o'ynatilgan. Hozir salondan ko'raylikchi. Zapaskalari bor mana, choklari. Kraskasi qanaqa? Kraskasi mana shu eshik tagiga bor, to'rtta eshigim tagiga bor, boshqa joyiga yo'q. Aha, to'rtta eshik tagiga kraskasi bor, qolgan joyi toza. Narxi qancha bo'lyapti? 45 deyapmiz. 45 million narx qo'ysa, variantiga kelishsa bo'ladimi? Ha, kelish. Boshini qanchasini bersa? Boshida shu 40 000 bersa. Qolgan bir oyga. Ha, boshidan 40 millionni bersa, qolganini bir oyga kelishsa bo'lar ekan. Nomer telefon nomer 99 kodi bilan 575 575 66 41
Nexia so'ragan obunachilarimiz uchun 2015-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 avtomashinasi. Donus 1.6 motorda. 5 kondisioner varianti, akkumulyatorlari yangi turibdi. Cho'q qismlarini ko'rib o'tamiz. Bu tarafni ham. Bu taraf cho'qlari mana. Hammasi toza turibdi. Tomondan yon tarafdan ko'rinishi mana. Ha, balonlar o'rtasida senda 14lik balonlar turibdi avtomashinada. Salonni ko'ramiz. Salon eshik obshivkalari prostoy varianti. Chiqollari bor, poliga ham bor, bar o'rnatilgan avtomashinaga audio sistema o'ziniki. Probek qancha bo'lgan? Probek qancha bo'lgan aka? Probek. Ko'rib olsak bo'ladimi? 124 000 km masofani bosib o'tgan avtomashina. Salonda Magicar bulutlar o'rnatilgan ekan. Boshqa o'zgartirish kiritilmagan. Orqasini ko'ramiz. Buni qancha deyapsizlar? 60. Mana orqa eshik avshivkalari. Hop, orqada ham chixol polik hammasi bor ekan. Hop, mana buni tushib qoldi, adashmasam. Uyga qo'yib qo'yamiz. Polni shumka qilingan. Yon tarafdan ko'rinishlari. Orqasini ochib ko'ramiz hozir. Orqada mana metan gaz balonlari ustanovka qilingan. Muzlab qotdi. Kulla sovuq muzda yotibdi mana. Mana cho'q qismlarini ko'rinishi. Kraskasi qanday turdagi? Olda eshikka petnosi bor. Qolgan joyi toza avtomashina. Narx qancha bo'lyapti? 62 million narx qo'ycha. Varianti bormi? Varianti ham bor. Boshna qancha bersa kelsa bo'ladi aka? Boshiga 40 millionni bersa qolgani variantga ham kelsa bo'ladi. Nomerlaringizni bering. 99 kodi bular. 114 4120. Nexia so'ragan obunachilarimiz uchun 2005-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1 avtomashinasi. Hop, Donus 1.6 motorda. 5 kondisioner varianti va mana ke metanlar ustanovka qilingan. Choklarini ko'rib o'tsak, choklari toza turibdi avtomashina. Yon tomonlarini ko'rsamiz. Hop, yon tomondan to'liq ko'rinishi mana. Balon holatlari o'rtacha sasini turibdi, hali ish beradi. 14lik diska balonlar. Mana eshik avshivkalari prostoy varianti ekanmi? Poliklari bor avtomashinada, chixol qilinmagan. Probek 151 000 km masofani bosib o'tgan. Mana plutlar ham o'rnatilgan ekan. Bu qanaqa plut? Bilmadim to'g'risi, Magicar emas ekan. Hop, salonda boshqa o'zgartirish yo'q. Orqasini ochiq ekan o'zi. Orqa eshik avshivkalari mana. Orqada ham polik chixol qilinmagan hola. Oldinda poliklar bor edi, orqada polik yo'q yana. Shumka bo'lganmi? Shumka bo'lmagan. Mana yon tarafdan to'liq ko'rinishi. Yopmadizmi? Orqada metan bor avtomashinada. Choklar toza turibdi, zapas balonlari ham joyiga turibdi. Kraskasi qanday buni aka? Kraskasi. Ha, kraskasi toza avtomashina. Narx qancha bo'lyapti? 60 million narx qo'shyapti. Variantiga bormi? Yo'q, varianti yo'q. Variantiga kelsa bo'lmaydi. Qayerdiki? Denoda o'ziniki. Nomerlaringizni bering. 97 kodi bilan. 522 87 87